Assalomu alaykum. O'zbekistonda bugungi kunda ta'lim tizimini rivojlantirish maqsadida ko'plab ishlar olib borilmoqda. Xususan 2019-yil Prezident ta'lim muassasalari agentligi tashkil topdi va 2022-yilda ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari agentligi deb nomlandi. Hozir esa agentlik tizimida o'z o'rniga ega bo'lgan va yuqori natijalarni ko'rsatib kelayotgan Termiz shahar 3-son ixtisoslashtirilgan maktabi haqida ma'lumot berib o'tamiz. Agar sizda ma'lumot bo'lsa, siz dunyoni egasidirsiz. Bu ma'lumotni sizga qanday va qay tartibda o'rganishni informatika fani o'rgatadi. Bu maktabimiz ingliz tili faniga ixtisoslashtirilgan bo'lib, bu yerda malakali ustozlardan siz ta'lim olishingiz mumkin. Yosh kimyogar bo'lamiz. Kimyo ilmini bilamiz. Ahil bo'lib hammamiz tajribalar qilamiz. Agar siz g'aroyibotlarga ishonsangiz va oddiy narsalarga hayratlansangiz, demak, siz fizikani bilmaysiz. Qurboning bo'layin, ey onajonim. Sening faryodlaring mening fig'onim. O'tmishingni o'ylab, o'rtanar jonim. Toshlarni yig'latgan dostonlaring bor. Sog'lom turmush tarzi insonga sifatli hayot va uzoq umr olib keladi. Ko'rib turganingizday, o'quvchilarimiz bu yerda jismonan chiniqishadi.